Kelavering seni. Mana 2 xonali uy ta'mirdan chiqqan talabga javob beradi. Qolaversa issiq suv, sovuq suv hammasi bor. Klient olib kelgan edim. Kelavering singlim. Mana kiring. Mana bu zal, mehmonxona, bemalol o'tirib charchaganingizda televizor ham ko'rishingiz mumkin. Televizor ishlamaydi. Opa, bu yerda Wi-Fi bormi? Wi-Fi deb gapirmang. Wi-Fi shunaqa tez ishlaydi-ki, shuni yoqish bilan televizor, telefon shunaqa suvda uchib ketadi. Wi-Fi yo'q. Singlim, ayniqsa mana bu yotoqxonaga kirganingizda mazza qilib yumshoq mebelga shunday boshingizni qo'yasizda, shuni miriqib uxlaysiz. Shunaqangi tinch, hech qanaqa shovqin yo'q. To'g'rimi aka? Mana shovqindan uyqu yo'q. Ha, bu shovqin emas, axir qo'shni mahallada to'y bo'lyapti. To'yda ovoz o'zbekchilikda endi. Ha, endi qo'shninikida har kuni to'y. Bu musiqaga e'tibor bermang. Axir inson musiqa eshitib turishi kerak. Ilhom bag'ishlaydi. Gohida bir siz ham eshitib tursangiz kerak. Bularga e'tibor bermaysiz. Endi bu yog'ini kelishib olsangiz singlim. Endi uy menga ma'qul keldi, opa. Pulidan gaping, pulidan. Qizig'imsiz, puli ot bilan tuya bo'ladimi? Ajoyib sizda. Shunday sharoit, issiq suv bor, sovuq suv bor, gaz bor, televizor, maza qilasiz, Wi-Fi, qolaversa yumshoq mebel, maza qilib tinchgina dam olasiz. Bunaqa sharoitga ko'nmay bo'ladim. Ha, aytmoqchi, bu sharoitdan kelib chiqib sizga yana ham yengilroq qilib berdik. Oyiga $300 lekin bunga svet, gaz, kommunal to'lovlar kirmaydi. Alohida to'laysiz. Ha, sharoit to'g'ri kelgandan keyin to'laysiz-da. 3 oyda oldindan to'laysiz. Endi buni hisoblab bersam 3 oyga $300dan $900 bo'ladi. Keyin aytib qo'yaylik, biz makler xizmatimiz bor. 50% shunga alohida to'laysiz. Shuni qo'shadigan bo'lsak, $1050 pul xolos. Voy, opa, men uncha pulda hech ham ushamaganman. Endi ushasizda. Shundoq qishloqqa telefon qilsangiz bitta sigirni sotishadi-da, pulni jo'natishadi. Ana, qarabsizki, shunaqa uyda maza qilib yashaysiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Ana, demak aka, biz kelishgan bo'lsak, biz sigirni sotib, pulini olib kelamiz. Sog' bo'ling akajon, salomat bo'ling. Qani ketdingiz singil? Yuring. Mayli. Televizor ishlaydi. Wi-Fi bor. Tezligi spalni tinch. Issiq suv, sovuq suv bor. Bunaqa uyda qaysi ahmoq ijaraga beradi?